So'nggi yillarda davlat rahbari tashabbusi bilan milliy armiyamiz har tomonlama qo'llab-quvvatlanib, harbiy xizmatchilar uchun keng imkoniyatlar va imtiyozlar yaratilmoqda. Buning yorqin namunasini So'x tumani misolida ham ko'rish mumkin. Jumladan, tumandagi Qaqir mahalla fuqarolar yig'ini hududida Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari uchun zamonaviy ma'muriy bino hamda xizmat uylari barpo etildi va ular tantanali ravishda foydalanishga topshirildi. Tadbirda ishtirok etgan viloyat hokimi Xayrullo Bozorov ta'kidlashicha, qurolli kuchlarimizda amalga oshirilayotgan keng qamrovli islohotlar zamirida avvalo harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolarini ijtimoiy jihatdan himoya qilish, shuningdek, qo'shinlarning jangovar shayligini oshirish maqsadlari mujassamdir. Bugun So'x tumanida mana shu chegara qo'riqlash bo'linmasida demak yangi ma'muriy bino foydalanishga topshirilyapti. Qolaversa 28 xonadondan iborat bo'lgan xizmat uyi bugun mana chegarachilarimiz oila a'zolariga topshirmoqdamiz. Albatta bu qilinayotgan barcha qilinayotgan ishlar pirovard tagida zaminida nima yotibdi? Albatta eng asosiy, hammamiz uchun eng muqaddas bo'lgan, eng bebaho bir boylik bo'lgan mana shu tinchligimizni, osmonimiz musaffoligini, xalqimizni tinch, osoyishta, xavfsiz demak yashashini ta'minlash uchun qaratilayotgan prezidentimizning bir sa'y harakatlarini bir natijasi. Umuman Farg'onamizda ham hamma chegara qismlari hammasi bugun zamonaviy binolarga ega bo'ldi. Yonida mana shaharchasi bilan birgalikda mana yashash qulay shart-sharoitlar. Yangi bunyod etilgan ma'muriy binoda chegarachilarning jangovar xizmat faoliyatini samarali olib borishlari uchun axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan jihozlangan xizmat xonasi, dars mashg'ulotlari va ma'ruzalar o'tkazish uchun maxsus xonalar tashkil etilgan. Harbiy xizmatchilarning ma'naviy-ma'rifiy tayyorgarligini ta'minlash maqsadida maxsus xona va elektron darsliklar hamda zarur adabiyotlar bilan jihozlangan kutubxona faoliyat yuritmoqda. Shuningdek, harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari uchun xizmat uylari bunyod etilgani ular uchun katta quvonch va rag'bat manbai bo'ldi. So'nggi yillarda davlatimiz rahbari qurolli kuchlarimiz oliy bosh qo'mondon tomonidan harbiy xizmatchilar uchun juda katta imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Biz jangovar xizmat faoliyatini tog'li hududlarda olib boramiz. Albatta tog'li hududlarda olib borish o'ziga xosliklari bilan ajralib turadi. Albatta shunday sharoitlarda biz uchun barpo etilgan yangi xizmat xonadonlar tantanali ravishda topshirish marosimi o'tkazilmoqda. Biz bundan juda xursandmiz, mamnunmiz, oilamiz bilan shunday sharoitlar yaratib berganidan yurtboshimizga minnatdorchilik bildiramiz. Bugungi quvonchli kunda davlat xavfsizlik xizmatlari, chegara qo'shinlari, harbiy xizmatchilarining turmush o'rtoqlari safida ekanligimdan faxrlangan holda shuni aytmoqchimanki, orzuyimdagi xonadon sohibasi bo'lgandan baxtiyorman. Bizga ko'rsatilayotgan bunday g'amxo'rlik, e'tibor uchun barcha harbiy xizmatchilar, chegara qo'shinlari turmush o'rtoqlari nomidan yurtboshimizga o'zimizning chuqur minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Shu kuni tuman markazida kapital ta'mirdan chiqarilgan tuman prokuraturasi binosi ham tantanali ravishda foydalanishga topshirildi. Ochilish marosimida viloyat rahbari so'zga chiqib, qonun ustuvorligi ta'minlangan jamiyatda adolat, siyosiy ijtimoiy barqarorlik va iqtisodiy taraqqiyot muqarrar ekanini ta'kidladi. Shuningdek, bu maqsadlarga erishishda prokuratura organlari va ushbu tizimda faoliyat yuritayotgan fidoyi xodimlarning o'rni beqiyos ekanini qayd etdi. Mana bugun loyiha qiymati 2 milliard 200 million bo'lgan prokuratura binosi to'liq rekonstruksiyadan o'tkazib foydalanishga topshirildi. Barcha xonalar zamonaviy jihozlar bilan to'liq ta'minlandi. Buning uchun muhtaram prezidentimizga minnatdorchilik bildiramiz. Biz xodimlarga barcha sharoitlar yaratib berildi. Biz tumanimizda jinoyatchilik, huquqbuzarliklarda oldini olishga qaratilgan barcha sa'y-harakatlarimizni kun-tun safarbar etamiz. Tadbir doirasida sohada samarali faoliyat olib borayotgan bir guruh xodimlar taqdirlandi. Jumladan, jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olishda faol xizmat qilayotganlar xizmati alohida e'tirof etildi. So'zga chiqqan nuroniylar esa islohotlar mamlakatimizning eng olis hududlarigacha kirib borganini va aholi bunday o'zgarishlarni o'z hayotida yaqqol his etayotganini ta'kidlab o'tdilar.